Assalomu alaykum do'stlar, mana so'ramoqchi bo'lgan do'stlarimizga so'rilarni bir ko'rsatib o'taman. Narx-navolarni hozir so'rab bilamiz, necha pul. Mana kim zakaz qilmoqchi bo'lsa, hozir telefon nomerini ham ko'ramiz. Gullilari bor edi aka. Qayerda ular endi? Hozir telefonimda ham bormi? Tiniq rasmda. Mana shu necha pul hozir? Bu hozir 1800. 1800 ming. Nechiga necha bu? 220 ga 280. 220 ga 280. Bu kichinalar necha pul aka? Kichinalarni bir tanishtirib yuboring endi. 1 million. 1 million a nechiga necha? 1.5 ga 240. 1.5 ga 240. Bu ikkalasi bir xil razmer. Ikkalasi bir xil razmer. Ovo tevadagi mana katta razmeri. Bu katta razmeri faqat endi gulbi boshqaroq ekan a. Buni ham narxi necha pul? 1 million 800 ming. Endi bo'lishini aytavering, o'tib beradigingizda 100 ming o'tib berasiz. 1 million 700 ming. Mana shu ko'rib turganimiz 1 million 700 ming so'm ekan mana do'stlar. Keyin u chekkadagi katta ham shu 1 million 700 ming so'm. Bular 1 million so'mdan 100 mingdan o'tib bersa 900 ming so'mdan kichinalar berilar ekan. Necha pul ekan aka bular? Bolalari 15 ming. Va bularichi? Amaki necha pul ekan bular? Bular 20 ming. Hammasi bir xil narxmi bular? Ha, bir xil. Nima xurmoymi bular? Xurmoy, xurmoy. Xurmoy, ha? Necha pul ekan aka bular? 25 ming. 25 ming a? Rubek. Nimani bu? Keta olamiz ular. Ehtiyot bo'lgan a. Yuristlar. Turaversin eng oxirida tortamiz. Choy ichib kelamiz. 8 pul ekan bular? 13. 13. Iris a? Ha, bu yerda jo'jalar necha pul ekan aka? 5 ming aka. 5 ming dana? Ha, bu tovuqnikichi? 12 ming. 12 ming so'm. Ha, bular ham o'sha farqi yo'q-a? G'ozmi? 20 ming. Necha pul ekan aka? 500 ming.
500 ming? Deyapti. Kami bor-da. 500 ming. 5 pul ekan aka bu? Sizlardan 5 pul ekan? Xo'sh, yo'q bo'lasiz. Aytaveringchi. 100 ming. 800 ming, ha? Neç pul bu xora? 180 ming. Hozir bozorga kirdim. Oynikan xoraz. Neç pul ekan uka bu orada? Aytaveringchi. 35 ming. 35 ming bittasi, ha? Ekovi. Necha pul ekan bu qora? Yo'q, soda pul. Soda, yo'q, necha pul qildingiz? 15 ming qilyap. Ha, ha. Necha pul ekan aka bu qora? 300 ming. 300 ming? Nima bu 300 ming? Qo'ya, qo'ya. Qo'ya 300 ming. Shunga deyapti-ku. 300 ming so'm mashina o'zimi? Aka, shunaqa deyapti. Minib chovoz haqmi? Kattek. Bolachalar necha puldan aka? 25 ming. 25 mingdan donasi. 35 ming deb ish mahalla buni. Burdaydi-da, bittasi nima? Ekovi nima? 10 deb bering. Necha pul ekan uka? 5,5 ming. Bu qizillar yo hammasi shunaqana. Ikkalasi qizillar. 2,5 ming. A bu ko'klarchi? 2,5 ming. 2,5 ming so'mdan, ha? Necha pul ekan olmalar? 1,5 ming so'm. Yo, yo, mayli, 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 rahmat, rahmat. Qormang aka, tuxumlar necha pul ekan? Ularimiz mana bular 650 qilib beryapti. Filetga tushib beryapti. Mana bular 500 so'mda. Filetga tushib beryapti. Ha, bular 500 dan, ha? 14. Bular 500 so'm qilib beryapsizmi? 550. Ha, filetkaga 500 so'm. Bu qulpinoylarning kimdan aka? Nech? 16 ming. Ha, bodringlar necha pul? 4,5 ming. Baliqlar necha pul ekan, xola? 25 mingdan. 25 ming daryonikimi? Ha. A bu no'xatlar kilosi necha pul? 4 mingga yarim kilo. 4 mingga yarim kilo. 2 dona. A bir kilosi qancha bo'lar? No'xatmi? Hmm. 7 ming qilib berasiz. 7 ming qilib berasiz, ha? Oq baliq. Bular 9 ming. Bular 9 ming. 5 ming. Bu maydalar 9 mingmi, xola? Bari irglar necha pul ekan endi? 15 ming so'm, ha? Ilonboshmi bular? Narigi oq baliq ekan. Oq baliq emas. Oq baliq emas. Yaligi qaytib bersa bo'ladi. Bolaga berib olibdi. 12 ming aka, o'zingiz yaxshimi? Narigilar yaxshimi? Maydalar 8 mingmi? Ha, bu irgichi 10 ming so'm, ha? Oq baliq emasmi bular? Yo'q, sazam. Sazammi? Qancha ekan? Maydala 8 ming, irigi 10 ming ekan.